بسم الله الرحمن الرحيم. Bismillahirrahmanirrahim. Müslüman ayollarga tegishlik fatvolar darsidan bugun sanamiz 3 yanvar 2020 yil. O'tgan darsda hijob haqidagi boblarni boshlagan ekanmiz. Xo'p, yuzli hukmi haqida gapiribdilar, bu narsani biz tushundik. Chunki bunga to'xtalmoqchi emasmiz. Keyin bilaklarning hukmi haqida gapiribdilar. U avratligi aniq, unga ham to'xtalish shart emas. Xo'p, keyin hijob va niqobning dalillari haqida gapiribdilar. Buni ham o'qidik. O'sha hijob va niqobni dalillaridagi ba'zi shubhalar bor. Shuni aytib o'tishimiz kerak. Shubhalar hijob masalasida va niqob masalasida. Bunga bitta shubha masalan, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning oldida ochiq holda ko'pincha sahobiyalar kelganligi. Ko'pchilikdan shubha bo'ladi. Mana sahobalar ham o'tirib erkak ayol gaplashib o'tirgan ekan-ku. Rasululloh ham ko'rganlar ayollarni, ayollar Rasulullohni ko'rgan. Sahih hadislar ko'p deydi bizga. Aytayaptiki, endi javob berib mana shu narsaga Ibn Usaymin rahimahulloh. Mana shunaqangi Rasululloh oldida ayollar o'tirganligi haqidagi, ochiq o'tirgan. O'sha hadislarni hammasidan bu zohiridan ular yuzini ochib o'tirgan, boshidan ochib o'tirgan bo'lsa, hijob tushishdan avval bo'lgan bo'ladi. Hijob tushishdan avval o'tirgan bo'ladi. Masalan, Zaynab onamizga uylanganlarida ham Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Zaynab onamni tashlab ketdilar uyga. Uyda erkaklar o'tirgan bo'lgan. O'zlari borib boshqa ayollarning oldiga aylanib salom alik qilib qaytib kelganlar, qarasalar yana o'tiribdi erkaklar. Bu demak, o'sha keyin hijob tushdi deyilgan-ku, Zaynab onamiz to'ydan keyin. Shuning uchun ham aytilyapti. Hijobga tegishlik oyatlar keyinroq tushgan islomning oxirrog'ida. Mana hijratning 6-yilida tushgan u. 6-yil tasavvur qilyapsizmi? Demak, Makkada 13 yil yashagan, bu yerda necha yil yashagan? 6 yil. Undan avval ayollar ularga hech qanaqa yuzini, qo'lini berkitishga vojib bo'lmagan. Shuning uchun ham qayerda ana shunaqa dalillar kelsa, o'shanaqangi olinadi, deyapman. Ya'ni erkak ayol aralashib yurganligi haqida dalillar kelib qolsa, hijobdan avval bo'lgan deb olinadi. Xo'p, lekin to'g'ri. Gohida shunaqa hadislar keladiki, hijobdan keyin bo'lganligiga ham dalillar keladi. Erkak ayol aralashganligi. Misol, Xus'amiyya qabilasidan bir ayol Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga kelib savol so'ragan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam orqalarida Fazl ibn Abbos bo'lgan. Abbos o'g'li. Bu voqea Hajjatul Vado'da bo'lgan. Buni endi hijobdan avval deb bo'lmaydi. Hajjatul Vado oxirgi yillar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Endi Fazl u ayolga qaragan. Ayolning yuzi ochiq bo'lganda. U ayol ham Fazlga qaragan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Fazlning yuzini narigi tomonga burib qo'yganlar, qaramadi ayolga. Ana shundan ba'zilar dalil oladida aytadiki, ayol kishi mana yuzini ochib yursa bo'lar ekan. Sizlar hozirgi niqob taqib deydi, ro'dapo qilib, yo'q, hijobni chiqar deylar, deydi. Hatto shu darajadaki shunaqangi narsaga odamlar hali yoqtirmaganda tarixni o'zgartirmoqchi bo'lishyapti-da. Misol tarzida aytsak, u ham rasmlar bilan turibdi mana. Turkiyani u inqiloblaridan, xilofat yiqilishdan avval ayollar hammasi paranj kiyib yurganmi? U hattoki o'sha kinolarda ham borku. O'zimizdagi kinolar bo'ladi-yu, choraq qushmi degan, hammasi paranj kiyib yuradi ayollar. Bu narsa tarix uni hech kim inkor qila olmaydi. Endi o'sha niqobni yoqtirmagandan hozir qarasangiz, tarixni ham o'zgartirib, o'sha kinolarda ham hattoki shu yuz ochiq holatda yoki shu faqatgina boshiga bitta matoni qo'yib olgan, tepaga o'xshagan, ana o'shanaqa qilib ko'rsatyapti. Bu nafaqat shariatni, xuddiki tarixni ham o'zgartiraman deyishdi bu. Bunaqa bo'lmagan hech qachon. Tarixida, ya'ni Turkiyaning o'zining tarixida ham, yoki biz tomonning tarixiga qarasak, masalan, SSR bosishdan avval, SSR bosgandan keyin ham hattoki ayollar paranjida yurgan. Bu tarixni ham o'zgartirishga harakat qilishyapti. Nimaga desa, ana shunaqa dalillar olgan mana. Mana Rasulullohni oldiga ham yuzi ochiq bo'lib kelgan ekan ayol. Fazl qaragan ekan deydi. Xo'p, endi bu yerda nima deysiz mana shunga desa, aytayaptiki, bunga javob shubhasiz bu mutashobih hadislardan deyiladi. Rostdan ham mana joizlik ehtimol chiqyapti. Lekin nojoizlik ham ehtimol bor. Bir narsada shubha chiqib qolgandan keyin biz nima qilishimiz kerak? Mutashobih bo'lgandan keyin muhkamga qaytishimiz kerakmi? Usul fiqhda shunaqa qoida bor-ku. Ha, muhkam degani o'sha mavzuga kelgan xos dalillar degani. U oldi qochdimda ishoralar emas. O'sha mavzuga kelgan dalillarga qarasak, aniq turibdi-ku yo'q degan dalillar, to'g'rimi? Bunga hozir nima deymiz? Xo'p, mayli desak, bunga aytamizki, hozir hajda bo'layotgani dalilki bu ayol ihromda bo'lgan.
Biz o'tdik-ku, ihromdagi ayol yuzini yopmaydi. Qo'lini ham yopmaydi. Ha, xo'p, mayli, yuzini yopib olamiz deb qilib Oysha onamiz aytdilar. Paranji kiymasa ham. Endi uni Oysha onamiz va Oysha onamizga o'xshagan tushungan ayollar qilganda, bu ayol hozir kelib savol so'rayotgan dalilki, to'liq-quruq dinini bilmagan. Shu uchun o'sha erkaklarni oldi yopishni bilmagandir. Xo'p, kimdir aytadi, "Rasululloh nima aytmadilar?" deydi. Asl ihromni yuzda ochish joiz bo'lgandan keyin, bu ayol o'zi hali dinini to'liq-quruq bilmayotgandan keyin Rasululloh sollallohu alayhi vasallam unga bu narsani birdan aytmagan bo'lishlari mumkin-da, asl joiz bo'lgandan keyin ihromni yuzda ochish. Shuning uchun bu yerda haligi bu hadis bizga asos bo'la olmaydi yuzda ochib yurishlikka. Ihromdagi odam asli ochib yuradi chunki. Va uning ustiga o'sha yerda payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdan boshqa odam u ayolga qaraganligi kelmagan. Va Fazl ibn Abbosgina qaragan. Rasulullohning orqasida o'tirib. Xo'p, Fazlda ham Rasululloh o'sha qaraganiga iqror bo'lmaganlar. Yuzini burib qo'yaptilar-ku mana, teskari qaradim. Ammo payg'ambarimiz ham o'zlari nimaga qaraganlar bu ayolga? Hozir mana kelyaptiki, Fazlni burib qo'yganlarda o'zlari qaraganlar Rasululloh. Savolga javob berishlik uchun. Chunki Rasululloh qaraganliklarining sababi Hofiz ibn Hajar rahimahulloh aytganlar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga ayollarga qarash, ya'ni yuziga shunchaki va ular bilan gohida kerak bo'lsa xilvatda qolib ketish ham joiz bo'lgan, boshqalarga joiz bo'lmasa ham. Menga bitta misol, Rasululloh 4 ta ayoldan boshqasiga uylanishliklari 9 ta ayolga joiz bo'ldimi kishiga? Xuddi shunday, mahrsiz uylanish joiz Rasulullohga masalan. Boshqalarga joiz emas. Valisiz uylanish Rasululloh sallamga joiz. Boshqalarga joiz emas. 4 tadan ko'piga uylanish Rasululloh sallamga joiz. Boshqalarga joiz emas. To'g'ri, bunga ba'zilar e'tiroz bildirgan. Agar boshqalarga harom bo'lgan hamma narsalar Rasululloh sallamga halol bo'lsa, ayollarni qo'lini ushlab bayat olardilar-ku. Nimaga shunday qilmadilar? Rasululloh sallamga ayollar bayat vaqtida qo'lini cho'zgan paytda ushlamaganlar. Shunda ba'zilar ular aytganki, Ibn Hajar rahimahulloh bu gaplari umumiy bo'lib olinmaydi Rasulullohga haligi halol hamma narsa ayollardan degan. Xo'p, bunda shunchaki gaplashish halol bo'lgan, xilvatda qolib ketish, shunga o'xshagan narsalar halol bo'lgan. Va qisqasi, ana shunaqa ishlarda Alloh Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga kenglik bergan. Chunki u kishi iffati komil zot. Nimaga desangiz, chunki Rasululloh hech qachon unaqangi harom harishni o'ylamaganlar ayollarda. Va Rasulullohga o'zi rad qilinmaydi ham, nimaga deb, ya'ni Alloh xohlagan qilib beradi-da Rasululloh sollallohu. Boshqa odamlarga rad qilsangiz ham Rasulullohga rad qilinmaydi. Yoki Rasulullohga kelgan boshqalarga kelgan haligi shahvatlar Rasulullohga kelmaydi deyapti. La yumkin an yarida alan nabiy. Rasulullohga shahvatlar kelmaydi, boshqalarga kelgan odamlarga kelgan o'sha narsalar deyapman. Xo'p. Demak, shunga ko'ra ahlimlarda bir qoida bor. Iza wujidal ihtimal batala al-istidlal deydi. Bir dalilda ehtimollar topilib qolsa, u dalilligi botil bo'ladi. Modomiki mana shu dalilda unday bo'lgandir, bunday bo'lgandir degan shubhalar chiqib qolyapti-ku. Endi bu narsani dalil qila olmaysiz. Niqob joizligi, ya'ni farz emasligiga yoki yuzda ochib yurish joizligiga. Chunki bu hadis mutashobih bo'lib qoldi deylar, ya'ni shubhali bo'lib qoldi. Nima qilish kerak shubhali bo'lib qolsa? Biz uni boshqa dalillarga qaytishimiz kerak, muhkam dalillarga. Ya'ni aniq shu mavzuga kelgan dalillarga. Xo'p. O'zi bir narsani tushunib olishimiz kerak-da, bitta usul fiqhda qoida bor. La yajuzul istidlal bil ahbar li raddil ahkam. Bu qoida bu usuli. Shuni bilib olish kerak. Xabarlardan hukmlarni rad qilishga dalil bo'lmaydi. Hozir mana bu qissa hijob hukmi haqida kelyaptimi yoki shu qissa xabaridan shunchaki hijobga dalil olmoqchi bo'linyaptimi? Qissa hijob hukmi haqida kelgan yo'q, u xabar u. Nimadan xabar? Shu voqea bunday deb o'tdi degan xabar. Shuni bilib olaylikki, qachon biz xabardan dalil olamiz? Agar o'sha xabardan olayotgan dalilimiz hukmga zid bo'lmasa, hukmga xos kelgan dalilga. Endi qachonki lekin agar xabardan dalil olsangiz, hukmga xos dalilga zid bo'lib qolsa, bunaqangi dalil joiz bo'lmaydi. Chunki hukm dalolatun nas deyiladi. Ya'ni dalil aynan shunga kelgan. Xabar bo'lsa ishoratun nas deyiladi. Ya'ni u xabarni ishorasidan dalil olyapmiz biz. Usul fiqhda qaysi kuchlik? Dalolatun nas kuchlik. Ishoratun nasdan. Ya'ni bir mavzuga kelgan dalil boshqa mavzuga kelib, bir qissa, uni bir burchagidan bir dalil olinayotganidan kuchli bo'ladi. Shunga binoan hozir bu yerda niqob haqida o'zi xos dalillar bor. Hech kim uni rad qilishga, mana bunaqangi boshqa qissalardan dalil olishga haqqi yo'q. Kimdir aytsa-ki, ha, o'zlaringa qochishga haligi qo'pol qo'yayotganda fortishga izlayapsizlar deydi-yu. Unday emas. Qachon unday deysiz siz? Qochishga joy izlayapsan deysiz. Agar bizga asli dalil bo'lmasa,
siz olib kelgan dalil har narsada bahona qilib rad qilaversak, lekin asli dalil bormi siz izlayapsiz deyiladi, qochishga joydi ya'ni. Shuning uchun mana asli dalil bizda hozir bu yerda bor, u nima? Niqob yuzda yopilinishi kerakligi. Qolgan dalillar shuning uchun uni ta'vil qilamiz ya'ni. Xo'p. Keyin aytdilarman past gapdirsa yuqoridagi tushundik. Men o'zi ajablanaman deyapti. Ba'zilar kelib ayol kishiga oyog'ini to'sishligini vojib deydi-da, kaftini ochib yurishini yoki yuzini ochishni joiz deydi. Aslida qaysi to'silinishligi avlo? Kaftlar emasmi deyapti. Chunki kaf ne'mati, ayolni barmoqlari ne'mati, bug'umlari qo'llarida. Insonni o'ziga tortishi u oyoqdan-da kuchli-ku. Oyoqqa qarasa shahvat qo'zmasligi mumkin, to'g'rimi? Lekin qo'llari ayol kishini masalan, odamni shahvatini tortadi-ku deyapti mana. Ana shu uchun ham u yopilinishlikka avlaroq. Bundan ham qizig'i, ba'zida keladi-da ayolga oyog'ini to'sishini vojib deb turib, yuzini ochligini joiz deydi deyapti. Qaysi asl to'sinishga avlo? Oyoqmi, yuzmi ya'ni? Aslida aqlga sig'adimi? Shariat islom shunday komil shariat, Hakimul Xabir zot tomonidan kelgan shariat. Oyoqni to'sishlikni vojib desa-da, yuzni ochishlikni joiz desa, qanaqa gap bo'ladi? Bu ziddiyat bo'lib qoladi. Chunki qarang, erkak kishini ayolning yuziga bog'lanishi oyog'iga bog'lanishdan kuchliroq-ku deyapti. Ya'ni tortishi o'ziga. Masalan, birorta odam eshitganmisiz, sovchi qo'ysa, sovchilikka borgan odamga qarachi oyoqlari qanaqa ekan demaydi-ku hech kim, to'g'rimi? Qarachi, men uylanmoqchi bo'lgan qizning oyoqlari chiroylimikan, chiroyli emasmikan deydi. Oyog'i nima qiladi uni? U yuziga qara deydi. Yuzini ishing bo'lmasin, oyog'iga qara demaydi-ku hech kim. Aksini aytadi-da, oyog'i nima qiladi, yuziga qara deydi. Mumkin emas unaqa deyishlik hech kim deyapti mana. Birinchi yuz izlanadi. Oyog'i turbichak bo'lsa ham, yuzi chiroyli bo'lsa, zarari yo'q, to'g'rimi? Zarari yo'q, oyog'i dumaloq bo'lsa ham masalan. Hech kim oyoqqa qarab o'tirmaydi. Ha, labga qaraydi, ko'ziga qara deydi masalan, va hokazo. Hech kim oyog'idan izlab yuzini tarkib qo'ymaydi deyapti. Endi yuz avrat deganda biz narsani tushunaylik deyapti. Bu farzdagi narsa demaymiz biz haqiqatdan buni. Masalan, hali va yuzini ochib yuribdi-kan deydigan darajada avrat emas, aniq. Ya'ni uyalaydigan darajada unaqangi narsa emas bu, to'g'ri deyapti mana. Hali farzda ochish uyat bo'lganidek yuzda ochish ham ana shunaqa narsa demaymiz. Avrat deganda to'sish kerak degan narsani nazarda tutamiz. To'sish kerak degan narsa. Endi bu nima degani? Zarurat vaqti ochiladi degani. Shuning uchun masalan, hajda ihromda ochildi mana. Ha, bugungi kunda yoki masalan o'shanaqa kufr yurtlarida, boshqa holatlarda ochishga to'g'ri kelsa ochilinadi. Xususan agar o'sha qaramagan odamni ham qaratadigan holat bo'lsa. Xavfsizligi uchun masalan, boshqa uchun. Fitna bor, ana holatlarda to'silinadi, ya'ni ochilinadi desak to'g'riroq bo'ladi. Shuning uchun ham o'z navbatida aytib o'tishimiz kerak. Shunaqa kufr yurtlarida qora hijob kiyish yaxshi emas. Nima uchun? Chunki hijobdan maqsad erkaklarda nazariga tushmaslik-ku, to'g'rimi? Hamma u yoqda har xil rang-barang kiyim kiyib yurganda qop-qora kiyib olgan battar hammani o'ziga tortadi. O'tib ketgan hamma ajablanib qaraydi. Hijobdan maqsad odamlarni o'ziga qaratmaslik, u qaratadi. Ana shuning uchun qop-qora kiyishlik shart emas. Kufr yurtida boshqa kiyim kiyaversin, zarari yo'q. Odamlar ya'ni qaramasligi maqsad bo'lsa bo'ldi unga. Zinnat bo'lmasa bo'ldi. Xo'p, endi yana shunday qiziq deyapti. Ba'zi odamlar bor masalan, aniq hamma aytadi bu gapni. Ayol kishini kelsa 3 dona soch tolasi ham tashqariga chiqib qolsa, avrat ochildi hisoblanadimi? Bir parcha soch chiqib qolsa ham, to'g'rimi? Avrat ochildi. Endi qoshi chiqib tursa deyapti, chiroyli bo'lib, kipriklari deyapti, soyabondek bo'lib, qop-qora bo'lib chiqib tursa. Ha, bu endi avrat bo'lmaydimi deyapti, qarang. Aslida o'sha 4 dona sochni chiqib qolganda hech kimni shahvat qo'zmasligi mumkin, lekin qoshiga qarab, kipriga qarab shahvat qo'ziydimi? Demak, bu avrat degani. Sochdan ham yomon avrat degani. Chunki hech kim masalan bir parcha soch chiqib qolsa, birdan shahvat qo'zib ketmaydi. Lekin qoshga qarab, rostdan masalan, kiprikka qarab shahvat qo'ziydi. Ha, bu hech qisi yo'q deb kim ayta oladi deyapti. Xo'p. Endi deyapti, qani edi aslida o'sha chiroyida shunday borligicha chiqarsa ham deyapti, yuzini ochib yurganda. Hozirgi vaqtda qancha endi bezab makiyaj qilib chiqaradi deyapti. Qoshni bezab, kiprikni bezab, yoki labini bo'yab masalan deyapti mana. Mana men bilamanki, har qanday odam, demak, e'tirof etadi fitna ekanligini, labni bo'yalganligi, qoshni yoki boshqa mana kiprikni bo'yalganligini.
O'z odatda qarsa ekan masalan, makiyajni hammasi yuzga qilinadimi? Oyoqqa qilmaydi kishi kim, to'g'rimi? Odatda makiyajni masalan, hammasi yuzga qilinadi. Demak, hamma avrat shu yerda deganida, hamma joziba ana shu yerda degan demak. Xo'p. Keyin bir de bir narsani gapirdilar. Aytaylik, o'sha yuzni ochish muboh degan ta'bir deyman. Hamma ulamolarda fatvo topasiz mazhabda. Agar fitna bo'lsa, mumkin emas deydi. Yuzni ochish muboh deganlar, masalan, Hanafiy mazhabida yuzni ochish muboh deganlar, lekin fitna bo'lsa mumkin emas degan. Masalan, ayol kishi xunuk bo'lsa ochib yuraversin degan. Xo'p, endi kim o'zini xunukman deydi? Xo'p, demak, hamma o'zini chiroyli hisoblaydimi? Abu Hanifa rahimahulloh mazhabida yuz avrat emas degan taqdirda ham chiroyli bo'lsa yopsin degan. Demak, o'zing chiroyli sanaysanmi? Yop yuzni degan chiqar mana. Xo'p, shariatda unsiga o'sha saddi zariya degan narsa bor. Masalan, qarasak, ana shu shar'iy niqob yo'qolganda shar'iy hijob yo'qoldi. Bu nima degan? Niqob farz emas degandan keyin odamlar ro'molga o'tdi, to'g'rimi? Shunda iyagining tagidan ro'mol o'rab olishga. Endi arab davlatlarida qarasangiz, o'sha iyagining tagidan bo'lish kerak bo'lgan ro'mol boshini yarmidan o'raydi, sochini bir parchasini chiqarib olib o'raydi. Keyin sekin-sekin mana pastdan ham hijob keta boshladi, tizzagacha chiqdi hijob. Keyin faqat o'sha orqasini yopib tursa bo'ldi, bo'ldi hijob. Keyin masalan yengini yopib tursa bo'ldi, bo'ldi. Maqsad shariatda ana shunaqa uchun saddi zariya bor. Saddi zariya degani bir ish o'zi muboh bo'lsa ham haromga olib ketyaptimi, man qilinadi. Yuzda ochish aslida muboh desak ham odatda shuncha mana odamlarda ochilib ketishiga olib kelyaptimi, man qilinadi ana shuning uchun deyapti. Masalan unga dalillar ko'p sahobalar siyratlaridan. Umar ibn Xattob roziyallohu anhu manfaat uchun masalan Rasululloh sallam zamonida, Abu Bakr roziyallohu anhu zamonida, o'zlarining xilofat zamonlarida 3 ta taloq bo'lgan taloqni bitta taloq qilib qo'ydi-ku. Nima uchun? Chunki o'ynashyapti degan taloq bilan. Xuddi shunga o'xshab endi hijob yengillab ketyapti borgan sari qarasangiz. Uni o'zi yanada endi hijobga tariq qilishdi, uniga asliga qaytishdi, uniga yanada yengillatish kerak edi. Farz emas edi, sunnat edi, muboh edi deb ya'ni. Xo'p. Hozir kunda shu chidam haligi endi misol tarzida aytayapman. Haligi binamoz masalasini hukmida ham odamlar mana shu narsani tushunmaydida. O'zi binamozlik ko'payib ketayotganda odamlarni namoz o'qimasang kofir bo'lasan deb ogohlantirib, namozga qaytarish o'rniga namoz o'qimasang kofir emassan degan mazhablar targ'ibot qilish kerak. U shunaqa binamozlikka qarab ketyapti-ku hamma. Uni ziddini qilish kerak bo'ladi odamlar namozga tortish uchun. Ha, yaxshisan, musulmonsan sen deb qo'yilishiga kerak emas-ku. Xuddi shuni aytmoqchi bo'ldim. O'zi hamma yoqda ochiq sochilik ko'payib ketayotganda. Endi biz asli hijobga qaytishga odamlarni harakat qildirishimizni o'rniga o'zi sunnat u farz emas deb odamlarni yanada shu ishdan tashqariga harakat qilamiz deyapti. Shundoq ham yechim yotib ketmayapti yo'q degani. Xo'p. Keyingi savolda bir ayol savol bergan ekan, Ibn Usaymin rahimahullohga bir qiziq javob bergan ekan. Aytibdiki, bir ayol terimda bir kasallik paydo bo'ldi boshimda. Tabib menga ro'mol taqma dedi. Zarar bor dedi boshda kasalligiga, ya'ni. Rostdan ham ro'mol taqsam ozor beryapti. Shu ro'mol ichib yursam ro'molni joizmi degan ekan. Ro'mol taqmay yursam. Shunda Ibn Usaymin aytdiki, "Ha, ro'molingni ichib o'tirsang bo'ladi. Erkakda oldingda begona erkaklar bo'lmasa, masalan ering bo'lsa, mahramlaring bo'lsa" debdi. Yoki ayollar bo'lsa debdi. Ularda oldi erkak bo'lmasa. Ammo bozorga chiqsang, begona erkaklar oldiga chiqsang, boshingni, yuzingni o'rab chiqishing kerak debdi. Bu hozir aniq-ku, boshda yarasi bo'lmasa ham ichib o'tiraveradi-ku ayollarni oldida. Zarurat holati bo'lsa, ro'molni yechib, agar kasallik haqiqatdan ham unga ta'sir qilayotgan bo'lsa, ro'molni o'rniga boshqa o'sha boshini yopadigan narsalarni qo'yish joiz bo'ladi. Masalan, odamlar oldi odamlarga ko'rinmaslik uchun bir zontik taqib yuradimi? Boshiga o'zini, yuzini, boshqa boshini ko'rsatmaslik uchun. Va aloji boshqa ko'chaga chiqmaydi o'zi. Shunaqa desa to'g'riroq bo'lardi-da. Maqsad qisqasi zarurat vaqtida muboh bo'ladi. Bunga dalil zarurat vaqtida hijob yechilishi joizligiga dalil. Ali radhiyallohu anhu Miqdod Xotimni Baltani xatini olib ketayotgan ayolni yechintiramiz deganlarda. Agar hozir maktubni chiqarmasang yechintiramiz seni degan yalang'ochlab. O'shanda u ayol chiqarib bergan sochini o'ramidan. O'sha dalilki zarurat vaqtida u yechilishlik joizligiga. Agar shu darajada masalan boshida yarasi bor, taqolmaydi ro'mol, og'riydi. Operatsiya qilinadi gohida, boshidan boshqa bo'ladi. O'shanaqa holatlar ya'ni. Xo'p, keyingi mavzu. Keyingi mavzu mahramlarning turlari haqida ekan.
Bunu inşallah keyingi dersde okuyamız çünkü katta mavzu. Yani bir bütün kılıp ders kısak yaxşı buladı. Mahramlar, yani kimler mahramga kiradi, kimler mahrammas şu haqda da. Allah'a emanet olun, bugün şurada toxtaymiz.